aytganidan ham go'zal ekansiz. U meni sevardi. Kamtarin, gaplari ma'noli. Gaplashgan sari yana gaplashkim kelardi. Bugun haydab yubormaysizlarmi? Yo'q. Lekin bitta shartimiz bor. Menga berar azob, sen quyoshim botmagin. Shu azobda uxlasam, yolvoray uyg'otmagin. Hamma meni sotganda, sen ham meni sotmagin. Tun menga berar azob, sen quyoshim botmagin. Ana uchtasi xorijdan qaytib keldi. Undan qutulishni yo'lini topish kerak. Gap bu yoqda ekanda. Mana bu turshak bizni yashirincha suratga olyapti. Voy imonsizlar. O'zimiznikilar shunaqa qilishdimi? Gulga qo'lim uzatsam, tikonlari sanchildi. Yarim ko'nglim yolg'ondan ado bo'ldi, yamchildi. Zulmatga qo'yma meni, ularday sen ham endi. Tun menga berar azob, sen quyoshim botmagin. Yolg'izdirman dunyoda, mening sirdoshim yo'qdir. Yorning har yolg'oniga chidar bardoshim yo'qdir. Endi mening ko'ksimda yonar quyoshim yo'qdir. Tun menga berar azob, sen quyoshim botmagin. Shu azobda uxlasam, yolvoray uyg'otmagin. Qaro tunlar qahrini kim ham bilar mendayin. Yolg'on vafo zahrini kim ham bilar mendayin. Sening hech botmasliging kim ham tilar mendayin. Tun menga berar azob, sen quyoshim botmagin. O'sha sizni muhabbatingiz oyoq osti qilgan, o'sha chiroyli yigitni ko'rib qolsangiz, nima degan bo'lardingiz? Meni bilishimcha, u dunyodagi eng baxtsiz ayol.